Navoiyda Nexia portlab ketishi oqibatida 2 inson halok bo'ldi. Navoiy viloyatida A379 yo'lning Kanemex tumani hududidan o'tgan qismida 18-oktyabr kuni soat 6:30 atrofida kulrang Nexia avtomobili portlab ketgan. Hodisaga gaz balon moslamasining yorilib ketishi sabab bo'lgan. Ijtimoiy tarmoqlarda hodisadan so'ng yo'l ma'lum muddat yopilgani haqida xabarlar qoldirilgan. Mashinaning faqat old kapot qolgan. Qolgan joylari ichidagi yo'lovchilar bilan birga titilib, yo'q bo'lib ketgan. Qutqaruv xizmati yo'lovchilarning tana bo'laklarini izlab yuribdi deb yozadi foydalanuvchilarning biri. Telegramda portlagan mashina suratlari ham paydo bo'lgan. Unda haqiqatan ham Nexia'ning faqat old qismi qolganini ko'rish mumkin. Navoiy viloyatidagi rasmiy manbalarning daryoga ma'lum qilishicha, hodisa oqibatida 2 inson voqea joyida halok bo'lgan.